Assalomu alaykum, hurmatli kuzatuvchilar. Mana keyingi apparatimiz ham egasiga olib kelib, mana chiqarib ko'rsatib topshirdik. Tohirjon buvaga topshirdik. Hop, 4 kilovatlik 3000 оборот mis отмотка apparatimizni 2 800 000 so'mga olib kelib, o'rnatib, mana xashaklarni chiqarib, ko'rsatib, topshirib ketyapmiz. Xudo xolasa, kimga kerak bo'lsa, ekranda pastdagi telefonlarga telefon qilaverasizlar. 3 kilovatligi 2 600 000 so'm, 4 kilovatligi 2 800 000 so'm. Mis отмотка дробилка miz bor. Xo'p, 3 million so'mga доставка si ichida yetkazib olib borib beramiz. Kimga kerak bo'lsa, ekran pastidagi nomerlarga aloqaga chiqaverasizlar. Mana setkalari, hop, don uchun qopqog'i, hamma yo'g'ini olib kelib topshirdik. Iloji bo'lsa, hozir o'zlaridan ham bir og'iz gaplarni olamiz. Tohirjon buvaga apparatimizni olib kelib topshirdik. Buva, qalay, apparat yoqdimi? Apparat yoqdi, ko'p yilda mana ishlasin. Aytganingiz kelsin. Umringga, rizqingga Xudo baraka bersin. Amin. Jonlaringni sog' bo'lsin. Amin. Ishlaringni omadini bersin Xudoyim. Demak, yaxshi niyat qilgan bo'lsang, yaxshi niyatlaringga Xudo o'zi yetkazsin. To'ylarga, yaxshiliklarga ishlating siz ham. Aytganingiz Baraka toping, tog'a. Rahmat. Bo'pti. Aka, bo'pti. Rahmat. Bo'pti. Yaxshi qilinglar. Bo'pti, yaxshi qilinglar. Kimga kerak bo'lsa, ekranni pastidagi nomerlarga aloqaga chiqaverasizlar. Xudo xolasa, uylaringgacha yetkazib, olib borib, ishlatib, ko'rsatib, topshirib beramiz.